jasadning ko'kargan joylari ko'p. Qiynlash alomatlari yo'q. Menimcha yaxshigina mushtlashuv bo'lgan. Kurak qismida shilinishlar bor. Yerdagi izlarga qaraganda qotil buni 10-15 metr naridan sudrab kelgan. Yonidan shaxsini tasdiqlovchi biron nima chiqdi? Afsuski yo'q. Ammo barmoq izlaridan shaxsini aniqlash mumkin. Ko'rinib turibdi. Bu ish o'ta xavfli retsidivist tomonidan amalga oshirilgan. Avval bo'lmagan bo'lsa, endi bor. Bu darajaga borish uchun kishi kamidan ruhiy nosog'lom bo'lishi kerak. Jinoyat quroli topildimi? Hozircha yo'q. Ammo 15-20 metr narida mashina izlari bor. Menimcha qotillik bu hududda sodir etilmagan. Murdani olib kelib tashlashgan. Yo'q. Men bunday demagan bo'lardim. Atrofdagi qon dog'larga qarang. Ko'ryapsizmi? Agar siz aytgandek bo'lganda, bu yerda tomchi-tomchi qon qolgan bo'lardi. Aksiga olib, bu joylarda kuzatuv kameralari ham yo'q ekan. Guvoh ham topib bo'lmaydi. Avvalo jasad kimga tegishli ekanligini aniqlang. Keyin yo'q domino. Ma'qul. Ishni davom ettiring. Seni yoqtiradigan shokoladdan ham oldim. Ha. Oying qaytmadimi? Ha, ha, yaxshi. Akangchi? Bo'ldi. Hozir birmi? Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Ukam, yaxshimisan? Yaxshi, rahmat. Nimalar qilib yuribsan bizani mahallada? Tinchlikmi? O'zi aylanib yuribman. Aylanib yuribsan? Ha? Boshqa mahalla yo'qmi aylanib yurishga? Nima qildi? Ko'chani sotib olganmisan? Nima qilib olganmisan? Ko'chani sotib olganmisan? O, o'tkini bosib olgan, tushundingmi? Bo'lmasa nima bo'ladi? O'tkini bosib oldim senga, ukam. Bo'lmasa yomon narsalar bo'lib ketishi mumkin. Tushundingmi? Uzin bosib olgan. Berchi qo'lingdagini. Ber. Ber bu yoqqa. Oz beraman. Shokolad. Qurt. Agar yana bu mahallada bir marta ko'radigan bo'lsa, o'zimga javob bera olmayman, bola. Tushundingmi? Qoqlagan ko'chamdan yuraman, tushundingmi? Ko'rishamiz hali. Xo'sh, ishga doir biror yangiliklar bormi? Bugun ertalab topilgan jasad 1996 yilda tug'ilgan fuqaro Hakimov Sodiqqa tegishli. Oila a'zolariga xabar berildi. Qo'shimcha ma'lumotlar ustida esa ish olib borilyapti. U bilan oxirgi marta ko'rishgan, gaplashganlarni toping. Biron bir yangilik bo'lib qolsa, menga xabar berarsiz. Marhumning nomiga ochilgan SIM kartani hozir maxsus tekshiruvga jo'natdim. U yerdagi barcha ma'lumotlar aniq bo'lishi bilan bizga xabar berishadi. Ekspertlar nima deyapti? Tirnoq ostidan noma'lum shaxsga tegishli bo'lgan teri namunalari topilgan. Ishimiz ancha yengillashadigan bo'pti. Ha, undan tashqari jinoyat quroli ham jasad yotgan yerdan 200 metr narida, loyga botgan holda aniqlangan. Bu yog'i jinoyatchini ushlasak bo'ladi. Aynan, bilasizmi, u yerda qoldirilgan mashinaga tegishli bo'lgan izlardan ham mashinaning rusumini va raqamini aniqlashga urinib ko'ramiz. Buni ustida ishlar ketyapti. Ancha yaxshi. Ishni davom ettirishingiz mumkin. Seni har kuni ko'rsam ham negadir sog'inaveraman-da. Sodiq aka, shuning uchun aytdim-ku men sizga, to'yni tezlashtirish kerak edi. Men ham xohlayman, lekin hozir to'y masalasi ko'nglimga sig'maydi, aziza. Nimaga tinchlikmi? Ha, qo'yaver.
Ayting endi, yuragimni siqmasdan. Senga aytganim bilan baribir har qilib bera olmaysan-ku. Nimadir nafim tegib qoladi baribir ham, ayting. Mendan yashirmaysiz-ku, to'g'rimi? Oyimni mazalari yo'q. Tezroq pul topmasam bo'lmaydi. Kamida 5-6 million pul kerak. Yo'g'e. Sodiq aka bilmagandim. Yaxshimi la hozir? Ha, faqat ukol doriga tezroq pul topishim kerak. Ko'rdingmi, sen ham ko'ning g'ash bo'lgani qoldi. Sodiq aka, agar sizga akamni pullardan olib bersam, tez kunlarda joyiga qo'yib qo'yaylikmizmi? O'zimda ham bir haftalarda bo'lib qoladi. Faqat kechikmaylik deyapman-da. Joyiga qo'yamiz albatta. Sodiq aka, bo'lmasa yuring hozirroq olamiz. Muhimi oyish tuzalib ketsa bo'ldi-ku, to'g'rimi? Qanday bo'lar ekan, ha? Yaxshi bo'ladi, siz o'ylanmang. Yuring. Yuring-da. Telefoningiz. Marhumni sizdan jami qancha qarzi bor edi? 500 dollarcha. Menga qarang. Biz SMS xabarlar va Telegram yozishmalarini o'rgandik. Bir haftacha avval siz unga akam bilsa o'ldiradi. Ikkimizni tinch qo'ymaydi deb yozgansiz. Xo'sh, bunda nima nazarda tutgandingiz? O'sha yerda yozilmagan ekanmi? Telegram akkaunt tez-tez tozalab turilgan shekilli. Faqat 2 hafta oldingi xabarlar saqlanib qolgan. Men o'zi bu haqida gapirishni istamayapman. Lekin xo'sh. U yerda gap pul haqida ketmagan. Unda nima haqida ketgan? Pullarni qaytarmayman deganidan keyin urushib qoldik. Bundan keyin telefonimga tez-tez har xil begona raqamlardan telefon bo'ladigan bo'lib qoldi. G'alati. Yo'q. Yo'q. Buni ayta olmayman sizga. Xo'sh. Begona odamlar. Begona odamlar nima dedi? Xullas. Xullas yomon gaplarda. Bir soatga nech pul, tonggacha nech pul degandek. Tushunmadim. Urushib qolganimizdan keyin telefon raqamimni Telegram guruhlarga tarqatib yuboribdi. Yomon ayol deb. Tushundingiz-ku? Alo. Xullas, Sodiq aka, endi bunaqa yurishdan foyda yo'q. Avval sovchilaringizni qo'yasiz, keyin men siz bilan gaplashaman. Nima bo'lyapti o'zi senga? Shuncha paytdan beri binoida gaplashayotgandik-ku. To'g'ri tushuning. Kunda kunora meni so'rab kelishyapti. Bu yerda oyim topganing tayinlimi? Nega sovchisini qo'ymayapti, deyaptilar. Vaziyatimni yo'tig'i bilan tushuntirmadingmi? Aytdim, aytmaymanmi? Aytdim. Lekin mana nima qila olaman hozir? Foydasi bo'lmayapti, Sodiq aka. Oppa. Nima qilsak bo'ladi endi? Bilmadim, Sodiq aka, men bilmayman. Haligi pullar ham bor edi-ku, ularni ham joyiga qo'yib qo'ymasak bo'lmaydi. Surishtirishyapti, qidirishyapti. Yana qanaqa pul? O'zingiz oyim kasalxonaga tushib qoldi. Pul kerak 5 million 6 million dedingiz, men sizga 500 dollar olib chiqib berdim. U akam uchun cho'ntagidan olingandi, Sodiq aka. Men sendan hech qancha pul olganim yo'q.
Hazırlaşmayın Sadık aka. Aytyapman ku akamı kassasdan olganman. Bilib qolsa meni öldiradi Sadık aka. Ey, menga qara. O'zingni o'zing tuhmat qilishni bas qil. Olgan bo'lsam oldim deyman-da. Voy toba, Sodiq aka hazillashmang. Hozir hazillashadigan vaqt emas. Olgan pulimizni qo'yish kerak deyapman sizga. Ko'tar. Alo. Alo Sodiq aka, siz ishingizmi bu? Siz ishingizmi deyapman, gapiring. Hali bu boshlanishi. Azizaxon. Nima boshlanishi? Nima istaysiz o'zi mendan? Nimaga bunday? Nima bo'ldi? Boshlanishiga 1000. 1000? Aqlingiz joyidami siz? O'zim akamning qo'liga qaragan bo'lsam, buncha pulni qayerdan olaman? Yo'q bo'lsa sizga nima uchun men pul berishim kerak umuman? Muttaham joyim bormi sizdan? Yedirib qo'yganmisiz yoki? Bo'ldi-ku, gap tamom. Senga 2 kun muhlat. Agar pulni yetkazmasang, bundan battar bo'ladi. Nima bo'ladi? A? Nima bo'ladi? Hozir ko'rasan. Ana, telefoningga bir qara. Voy sharmanda, nima qilding? Mani buna qarasimlarim yo'q edi-ku. Odamlar nima deydi? Bilasanmi, bu rasmiy oyimga yetib kelsa o'zini o'zi o'ldirib qo'yadi. Qara, mana oyim Photoshop, Photoshopingni tushunmaydi. Menga baribir. Menga pul, pul, pul. Eshit. Shu qilgan ishingni akam bilsa, o'ligini ham topisha olmaydi, shon. Demak, akiz bu haqida bilmaydi. Yo'q menimcha. Balki xabar topib, orasida jinoyatga qo'l urgandir. Yo'q, agar bunaqa bo'lganda akam birinchi o'rinda men bilan gaplashgan bo'lardi. Nimaga o'sha vaqtda ichki ishlarga xabar bermadingiz? U meni qo'rqitdi. Nimadi? Haligi. Agar ichki ishlar eshigimni taqillatib keladigan bo'lsa, o'sha zahoti tugmani bosaman. Rasmlaring butun internetga tarqalib ketadi. Menga farqi yo'q, 2-3 yil o'tirib chiqaveraman. Lekin noming badnom bo'ladi-da. Keyin xabar bermasam to'g'ri bo'ladi deb o'yladim. Juda ham sodda ekansiz. Hozir texnologiya rivojlanib ketgan. O'sha tugmani bosgan taqdirda ham rasmlaringizni tarqalmasligining imkoni bor edi. Qana qilib qo'lga olinganini o'zi ham bilmay qolgan bo'lardi. Bilmasam. U paytda ahvolim yaxshi emas edi, juda ham qo'rqdim. Birinchi o'rinda akamdan qo'rqdim. Agar bu narsani bilib qolsa, na uni na mani sog' qo'ymagan bo'lardi. O'shandan keyin uni so'ragan pullarni berdingizmi? Yo'q. Uni o'ldirib ketishibdi-ku. Tushunarli. Akasi qayerda qolsa? Aniqlanishicha, marhum bu kabi ishlar bilan juda uzoq muddatdan beri shug'ullanib kelgan. Nahotki jabr ko'rganlarni birontasi xabar qilmagan bo'lsa. Asosiy masala ham shunda. U bu ishga puxta tayyorgarlik ko'rgan. Sodda, himoyasiz. Ammo pul topib berishi mumkin bo'lgan ayollarni o'ljaga aylantirgan. Aziza Mirzayevani so'roq qilgandim. O'sha qizning akasi haqida ma'lumot to'pladingizmi? Ha, u jinoyat sodir etilgan vaqtda boshqa viloyatda bo'lgan.
o'zini ham so'roq qildik. Qotillikka aloqasi yo'q. DNKsi solishtirildimi? Toza. Jinoyatchiga ishora qiladigan biron bir ma'lumot bordir hech bo'lmasa? Hozircha bir nima deyish qiyin, lekin gumonlanuvchilarning bari alohida kuzatuvga olingan. Tez orada natija bo'ladi. Ishni cho'zib o'tirishdan foyda yo'q, Hasanova. Bir boshdan ulardan DNK tahlilini olishni boshlang. Xo'p. Hoziroq ishni boshlang. Eng avvalo sudlanganlardan yoki maxsus ro'yxatda turadiganlardan boshlang. Jinoyatchi u yerga shaxsiy mashinasida borganini ham unutmang. Gumonlanuvchilarning orasida shaxsiy mashinasiga ega bo'lganlari bormi? Men senga aytganmidim, bizani mahallada yurmagan, qaytib seni qoringni ko'rmaydi deganmidim? Nima qildi shunga? Ha? Nima qildi shunga? Bir mushli joning bor ekan-ku. Yana katta ketishing o'ylayman, Alfons. Siz Hakimov Sodiqni o'ldirganlikda gumonlanyapsiz. O'ldirganlikda isbotingiz bormi? Birinchidan, sizni bekordan bekorga ayblashdan bizga naf yo'q. Ikkinchidan, naf bo'lgan taqdirda ham bunday qilish noto'g'ri. Bunda keyin menga qarang. Bizni ham o'zimizga yarasha huquq, majburiyatlarimiz ham bor. Tushunarli. Unda bu uydirmani o'ylab topishdan nima foyda? Bu narsa rost yoki uydirmaligini ekspertizaga berilgan kimlaringiz isbotlaydi. Xo'sh, shu xolosmi? Yo'q. Mutaxassislar voqea joyida qoldirilgan mashina izlari sizning mashinangizga tegishli ekanligini aniqlashdi. Nima aka, shaharda bitta menda mashina bor ekanmi? Bo'lishi mumkin. Ammo butun dunyoda mana bu hujjatda ko'rsatilgandagi faqat sizda bor. Tushunmadim. Bu nima? Bu DNK natijalari. Marhumni tirnog'i ostida saqlanib qolgan teri namunalari sizga tegishli bo'lib chiqdi. Yo'q, bo'lishi mumkin emas. Ekspertiza adashmaydi, Nosirov. Adashmaydi. Yengizni tortingchi. Nimaga? Tergov uchun kerak. Hoppa. Munisinchi, ko'rsatingchi ikkinchi qo'lingiz.
Ana endi bir chekkadan boshla. Nimaga qotillik qolur deysiz? Uch oy avval Nargiza degan qiz bilan unashtirilgandik. Hammasi yaxshi edi. Keyin birdaniga unashtiruvimizni bekor qilib qoldi. Men tushuna olmadim. Sababini so'radim, aytmadi. Keyin uni kuzata boshladim. Qancha vaqtgacha kuzatgansiz? Adashmasam 2 haftacha. Demak, o'sha kuni ham kuzatgansiz? Ha. Nargizaning uyida hech kim yo'ligini bilib turgan Sodiq uni oldiga har kuni borib turar ekan. Men shuni sezib qoldim. To'g'risi, juda ham jahlim chiqib ketdi. Nimaga? Endi menimcha har qanday erkakda ham jahl chiqsa kerak, aka. Qizlarni chuv tushirib, ulardan foydalanishdan xabar topgansiz. Shunday. Nargizaga ko'p marotaba aytdim. Undan uzoqroq yo'l, unga yaqin yo'lamadim. U menga nima dedi? Siz hasad qilyapsiz. Meni ko'ra olmayapsiz shekilli dedi. Gapimga ishonmadi. O'zi to'g'risi boshda uni o'ldirish niyatim yo'q edi. Keyin gapimizga bir-birimizga to'g'ri kelmay qoldi. Keyin asabiylashgan holda nima qilganimni bilmay qoldim, to'g'risi. Nimaga? Boshqa qizlarga qilgan ishini Nargizaga ham qilgan. Telefonlarda ko'rganmanki. Nima qilyapti, aka? A? Nima qilishim kerak edi? Chidab tura olmadim, o'zimni bosa olmadim. Qonunda o'rnatilgan tartib qoida bor. Agar hamma o'zi bilganicha samasud qilaversa, bilasiz nima bo'lib ketadi? Ha? To'g'ri aka. Noto'g'ri ish qildim. Afsusdaman. Lekin u maras baribir jazosini oldi. Men o'shaning uchun ham xursandman. Siz meni tushunmadingiz shekilli. Mayli. Yo'qda yaxshilab o'ylab olishingiz uchun vaqtingiz yetarlicha bo'ladi.